Assalomu alaykum, hurmatli Choynakning qopqog'i YouTube kanalining muxlislari. Bejiz bugungi videoyimizda Equinox va Tucson'ning qotili deb ataganimiz yo'q. Chunki bugungi qahramonimiz o'rta hajmli crossoverlar haqidagi tasavvuringizni umuman o'zgartirib yuboradi. Bugun obzorda Venucci Star. Turbinali dvigatel oddiygina emas. Mana bu yozuvni yaxshilab o'qing. Pioneer. Razgon qalay, razgon. Turbo yami seziladimi, yo'qmi? Endi tormoz. Texnik qismimiz shu bilan tugat deb o'ylasangiz, adashasiz. Boshlanishiga qisqagina Venucci brendi haqida ma'lumot. Venucci bu Yaponiyaning Nissan va Xitoyning Dongfeng kompaniyalarining hamkorlikdagi loyihasi, ya'ni loyihasi. Star esa o'rta hajmli crossoverlar orasida Venucci'ning flagmanlik modeli. Eng yangi, eng zamonaviy model. Keling, avtomobilning tashqi ko'rinishining obzorini sizni uzoq kuttirmay boshlasak. Ko'rib turganingizdek, kunduzgi harakatlanish chiroqlari ham, bosh optika ham to'liqligicha bilet elementlar bilan jihozlangan. Demak, siz yorug'likdan hech qanday kamchilik sezmaysiz. Avtomobilning tashqi ko'rinishining o'zi juda ham yoqimli va sizga alohida e'tiboringizni qaratadigan elementlarimizdan biri bu aerodinamika elementlari. Mana bu yerda ko'rayotganingizdek, to'g'ridan-to'g'ri havo o'tishi uchun yo'nalishda teshik bor. Ushbu teshik ham aerodinamik xizmat ko'rsatadi, ya'ni undan o'tayotgan havo oqimlari bir tarafdan tormoz tizimining sovushini ta'minlab tursa, ikkinchidan avtomobilning stabilnostini ta'minlab beradi. Radiator panjarasini ko'rib turganingizdek, u ham firmin stilda, ya'ni V harfi shaklida amalga oshirilgan va bu yerda oldini ko'rish kamerasini ko'rishimiz mumkin. Ushbu kamera 360 graduslik kruговой obzor kameraga xizmat qiladi. Lekin bu oldi qismdagi yagona kamera emas. Oldi qismimizda yana ikkita kamera bor. Birinchisi mana bunisi video registrator. Demak, avtomobilga qo'shimcha uskuna. Video registrator xarid qilishingiz kerak emas. Unda kiritilgan, joriy qilingan 64 GB xotira yordamida sizning harakatlanayotganingizdagi video tasvirni shu kamera orqali avtomobilning bort kompyuteriga to'liq yozib boriladi. Ikkinchi kamera esa 360 graduslik kameramizga qo'shimcha hamda oldinda ketayotgan pomexalar, pishxodlar bo'ladimi, boshqa elementlar bo'ladimi, ana o'shalarni ko'rishga xizmat qiladi. Aynan yon qismdan kuzovimiz ikki rangli ekanligi sizni e'tiboringizni o'ziga jalb qiladi. Ko'rib turganingizdek, stoykalardan yuqori liniya qora rangda, undan past liniya esa oq rangda amalga oshirilgan. Yon ko'zgularimizning qopqoqlari ham yuqori qismga mos qora rangda ishlangan. Meni eshiklarda keyless go funksiyasi yo'qligi hayron qoldirdi. Buni ishlab chiqaruvchi boshqacharoq hal qilgan. Agar men kalit bilan uzoqroq bo'ladigan bo'lsam avtomobildan, avtomobil avtomatik tarzda quflanadi. Yaqinlashadigan bo'lsam, u avtomatik tarzda ochiladi. Menimcha ideal yechim. Avtomobilning yon qismida meni e'tiborimni tortgan narsa mana bu M chiziqcha have yozuvi. To'g'risini aytsam, boshlanishida bu nimaligini tushunmadim, lekin avtomobilning texnik tafsilotlari bilan qiziqqanimda bu yozuv bekorga yozilmaganligini tushundim va siz ham albatta texnik qismga o'tganimizda bu yozuv nimani anglatishini bilganingizda juda ham xursand bo'lasiz. Eshik liniyasidan pastroqda bizni qora mat va yuqori qismi xrom bilan ishlov berilgan obvez kutib oladi. Sal orqaroqqa siljiydigan bo'lsak, avtomobilimiz bazada 19 duyumli quyma ikki rangli disklar bilan jihozlanganini ko'rishimiz mumkin. Ular esa o'z navbatida 255 R19 shinalar bilan jihozlanganini ko'rayapmiz. Bunday balon profilli rezinada avtomobil anchagina yumshoq harakatlanish kerak. Buni albatta test drive'da tekshirib ko'ramiz. Yana bir e'tiboringizni qaratadigan narsam, bu orqada albatta diskli tormoz tizimi joriy etilgani.
Avtomobilning orqa qismi juda ham go'zal desam, menimcha mening fikrimga 100% qo'shilasiz. Chunki mana bu pastki qismdan boshlanib, to'liqligicha ikkita orqa optikani ulab yuboradigan gabarit chiroqlari monoqosh qilib ijro etilgan va shu ijro bugungi kunda avtomobil sanoatida trend, ya'ni moda deb hisoblanmoqda va menimcha go'zallik nuqtai nazaridan eng chiroyli yechim. Orqa qismdagi kamerani ko'rib turibsiz va avtomobil gir aylana sensorlar bilan jihozlangan. Mana bu qismdan esa yukxona qopqog'ini ochuvchi tugma bor. Uni bosadigan bo'lsak, albatta yukxonamiz elektroprivod bilan jihozlanganini ko'rishimiz mumkin va albatta men bo'yim bilan yukxona qopqog'i ostiga sig'ayotganim ham yaxshi yangilik. Bundan tashqari, ushbu qopqoqning ochilish balandligini istalgan pozitsiyaga regulirovka qilish, ya'ni sozlash mumkin. Buni albatta salonga kirganimizda to'liq ko'rsatib berishga harakat qilaman. Yukxonaga sizni taklif qilaman va bu yerda qiziqarli narsalarni ko'rishni davom ettiramiz. Ko'rib turganingizdek, yukxona anchagina katta, taxminan 500 litrlarga yaqin menimcha. Mana bunday parda bilan jihozlangan, uni yig'ib qo'yamiz va sizning e'tiboringizni polga qaratmoqchiman, chunki bu yerda pol 2 urvinli, ya'ni 2 darajali. Uni pastroqqa ham, mana bunday qilib yuqoriroqqa ham sozlab qo'yishingiz mumkin. Barchasi sizning yuklayotgan yukingizning hajmiga bog'liq. Pardani olib turamizda e'tiboringizni zapaskaning ichiga qaratamiz. Bu yerda subwoofer bor. Albatta, zamonaviy trendlar avtomobilda yaxshi musiqiy tizim bo'lishini talab qiladi va mana bu yozuvni yaxshilab o'qing. Pioneer avtomobilda bazada Pioneer audio tizimi joriy etilgani ham uning katta yutuqlaridan biri desak bo'ladi. Yukxona qopqog'ini ochish tugmasi uning eng ostki qismida joylashgani yana bitta tugmani joriy qilish funksiyasini chetga surib yuborgan. Demak, xuddi shu tugma orqali uni yopish ham, ochish ham mumkin bo'ladi. Avtomobilning texnik qismini o'tkazib yubormaslikni, uni diqqat bilan tinglashni sizga maslahat beraman. Sababi, avtomobilning saloni juda ham qiziq, undagi opsiyalar juda ham qiziq, lekin texnik qism sizni aniq hayron qoldiradi. To'g'ri, kapot osti to'liqligicha plastik elementlar bilan, qopqoqlar bilan yopilgan, lekin dvigatel bu yerda o'zgacha 1.5 litr hajmga ega bo'lgan, 190 ot kuchi quvvatini berishi mumkin bo'lgan turbinali dvigatel oddiygina emas. Bu yerda yumshoq gibrid texnologiyasi qo'llanilgan. Mercedes-Benz avtomobillari bilan yaxshi tanish bo'lganlar yumshoq gibrid nimaligini juda yaxshi bilishadi. Bilmaganlar uchun qisqacha texnik ma'lumot. Yumshoq gibrid bu turbinali dvigatelning yonida joylashgan starter generator. To'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak, elektrodvigatel. Bu avtomobil haqiqiy gibrid, lekin yumshoq gibrid. Starter generator nima vazifani bajaradi? Turbo motorda yaxshi bilasiz, turbo yama degan tushuncha bor. Ya'ni 2000-3000 oborotga chiqib olguncha avtomobil sekinroq harakatlanadi. Sizga dinamika yetishmasligi mumkin. Aynan shu holatni to'g'rilash uchun starter generator xizmat qiladi. Ya'ni past oborotlarda dvigatelga oborot qo'shib beradi. Unga aylantirish, ya'ni krutящий momentni ko'proq va ko'proq berishga harakat qiladi. Demak, bu avtomobilda siz turbo yamani sezmasligingiz kerak. Ushbu agregat bilan juftlikda 7 pog'onali preselektiv, ya'ni 2 sstepleniyali robot avtomat koробкаsi harakatlanadi. Rulimiz doimgidek elektron boshqaruvda, ya'ni elektron usilitel bilan jihozlangan. Podveska esa oldi qismda MacPherson, orqa qismda ko'p richagli, ya'ni mustaqil podveska. Demak, avtomobilning yumshoqligi va uning ichidagi insonlar ikkinchi qatorda ham komfort bilan harakatlanishi ta'minlangan. Yumshoq gibrid texnologiyasi biz uchun salgina notanish. Aslida olganda oddiy turbo dvigatel va oddiy elektrodvigatel. Avtomobil dvigatelining sizga uzoq xizmat qilishi esa siz uni to'g'ri eksploatatsiya qilishingizga to'g'ridan-to'g'ri bog'liq. Turbinali dvigatelni to'g'ri eksploatatsiya qilishda va parvarish qilishda yonilg'idan keyin ikkinchi o'rinda turadigan eng muhim narsa bu albatta moy mahsuloti. Turbinali dvigatelga to'g'ri moy quyish kerak. Men sizga shaxsiy tajribamdan kelib chiqqan holda titan prisadkalar asosida ishlab chiqarilgan Germaniyaning Fuchs moyini maslahat bergan bo'lardim. D1 dopuskiga ega bo'lgan Dexis sinfiga mansub bo'lgan ushbu moy sizning dvigatelingizning yuqori yuklamalarda ishlagan holatda ham dvigatel silindri devorlarining qirilmasligini, yoqilg'ini iqtisod qilishni ta'minlab beradi. Titan asosida ishlangan prisadkaning o'zi asosiy vazifasi ham aynan dvigatelni iznosdan, ya'ni metal
elementlarning bir-biriga ishqalanganida qirilishidan, strushka chiqishidan saqlashdir. Va albatta, eng asosiy xususiyatlardan biri bu moyning uni qishda past temperaturalarda ham dvigatelni qizdirib o'tirish shart emasligi. Chunki moydagi prisadkalar past temperaturalarda ham o'z xususiyatlarini yo'qotmaydi va ishchi temperaturaga chiqib olguncha ham dvigatelni himoya qilishni davom ettiradi. Shunday ekan, Fuchs Germaniyada ishlab chiqarilgan original moydan foydalanishni sizga maslahat beraman. Texnik qismimiz shu bilan tugat deb o'ylasangiz, adashasiz. Biz avtomobilni podyomnikka ko'tarib, uning ostidan ham bir osmotr o'tkazmoqchi bo'ldik va dvigatel hamda uzatmalar qutisini bekitib turuvchi himoya qobig'ini yechdik. Mening e'tiborimni birinchi bo'lib tortgan narsa bu moy filtri. U Mitsubishi kompaniyasining ishlanmasi va adashmasam mana bu uzatmalar qutisidagi aktuator yoki yumshoq gibrid elementining asosiy qismi starter generatorining bir qismi Hitachi kompaniyasining ishlanmasi. Bu yerda 1 kilovatt deb yozilgan. Demak, asosiy avtomobilning qismlari Yapon komplektующийларда, ya'ni Yaponiyada ishlab chiqarilgan ehtiyot qismlar asosida yig'ilgan. Boya aytib o'tganimdek, avtomobilning o'zi to'liqligicha Nissanning ishlanmasi bo'lmuş X-Trail avtomobilining arxitekturasi asosida qurilgan. Bu avtomobilni podyomnikka ko'tarishimizdan asosiy maqsad esa uning orqa podveskasini ko'zdan kechirish, u qanday tipda ekanligiga ishonch hosil qilish edi. Ketdik. Do'stlarim, ko'p rычagli mustaqil podveskani ko'rib turibsiz. Ikkita asmon rычag, orqada yana bir rычag, xullas avtomobilni podveskasi orqa qismi biz kutganimizdek mustaqil va o'ylaymanki, test drive vaqtida bizni yumshoq yurishlar bilan avtomobil xursand qilishi kerak. To'g'risini aytsam, mening kutgan natijam bor. Ana endi sizlar bilan birgalikda test drive'ni ko'ramiz va o'ylaymanki, test drive vaqtida avtomobil bizni aniq xursand qiladi. Ushbu avtomobilning saloniga kirishga vaqt keldi. Bu avtomobilning opsiyalari va assistentlarini ko'rgandan keyin siz uning O'zbekistondagi raqobatchilariga qaramaysiz ham. Ketdik. Xo'sh, avtomobilning saloni Tesla va Volvo ga o'xshatib ishlangan. Ya'ni 12 dyumli priborlar paneli, display va 15,5 dyumli o'zbek tilida Tesla monitor deb o'rgangan markaziy monitorimiz. Ushbu monitor orqali avtomobilning deyarli barcha funksiyalari, hattoki yon ko'zgularini taxlash, ochish va sozlash ham amalga oshiriladi. Demak, avtomobilda bir nechta jismoniy tugmalar borki, ular eng asosiy va eng kerakli funksiyalar. Masalan, avariya chiroqlarini yoqish, avtostop funksiyasini yoqib o'chirish va park assist, ya'ni parkovka assistentini yoqish uchun qo'llaniladi. Ha, bu avtomobil hatto o'zi bir nechta turdagi parkovkaga kirish va parkovkadan chiqish funksiyalarini ham amalga oshira oladi. Avtomobilni o't oldirganingizdan keyin chiroyli grafikani ko'rasiz va ko'z oldingizda raqamli priborlar paneli paydo bo'ladi. Unda taxometr va spidometr ikki tomondan aks ettirilgan. Ko'rsatkichlarni nazorat qilish uchun faqatgina bu displey sizga xizmat qilmaydi. Sal oldinroqda lobovoy oynamizda proyeksiya bor, ya'ni head up display bor. U ham navigatsiya, ham tezlik, ham line assist, ya'ni yo'ldagi chiziqlarni kontrol qilish assistentining ko'rsatkichlarini lobovoy oynangizga chiqarib beradi. Uning sozlamalarini ham aynan head up display orqali nazorat qilish mumkin bo'ladi. Eshik kartining yuqori qismining deyarli barchasi sun'iy bo'lsa ham charm bilan ishlov berilgan. Faqatgina mana bu qo'l qo'yadigan podlokotnikdan pastki qismgina plastikdan ishlangan. Pioneer audio tizimining kolonkasiga ko'zimiz tushadi. Eshik ruchkasi mana bu yerda va o'rta liniya to'liqligicha glyantsiy qora elementlar bilan boyitilgan. Faqatgina mana bu qismda yoritish elementi, ya'ni ambient podsvetkasi bor. Uni ranglar bo'yicha mana bu yerdan sozlashimiz mumkin bo'ladi va albatta u audio tizimimizdan kelayotgan musiqaning tempiga qarab o'z rangini o'zgartirishi mumkin.
Rulda ham alohida to'xtalishni ma'qul deb topdim, chunki Mercedes-Benz stilida ishlangan rulni ko'rib turibsiz, u multitugmalar bilan jihozlangan multitugmalar bosiladi, ya'ni ular jismoniy va ularda podsvetka bor. Rulning o'zi esa charm bilan ishlov berilgan va mexanik tarzda sozlanadi, ya'ni teleskopik yo'nalishda o'zimga yaqinroq yoki uzoqroq sozlashim, balandligini ham o'zimga qulay qilib sozlab olishim mumkin bo'ladi. Va albatta, rul Priborlar panelini kuzatib borishimga menga hech qanday qarshilik ko'rsatmaydi. Mana bu yerdagi kumush karbon stilida ishlangan vstavkalar esa o'ziga yarasha va avtomobilning interyeri dizayniga o'ziga xoslikni bag'ishlab turibdi. Markaziy konsolda to'xtaladigan bo'lsak, ushbu kumush karbondan sal pastroqda charm bilan ishlov berilgan detallarga va oq strochkaga, oq chokka ko'zingiz tushadi. Bu ham avtomobilning dizayniga o'ziga xoslik va hashamat berib turganini ko'rishingiz mumkin. 15 dyumdan oshiq diagonalga ega bo'lgan displeyda esa barcha sozlamalarni oson va tushunarli qilib joriy qilingan multimedia tizimi ingliz tilida, ya'ni Xitoy tiliga qiynalaman desangiz xato qilasiz. Bu avtomobilda bu bilan umuman qiyinchiliklar yuz berishi kerak emas. Mening nazarimda markaziy konsolda bitta yagona kamchilik bor. U ham bo'lsa, mana bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, start stop knopkasining ostida yaqqol ko'rinib turibdi. Ya'ni qo'llardan tushadigan yog'liq izlar. Endi go'zallik o'ziga yarasha qurbonlarni talab qiladi. 15 dyumli displeyimiz esa san'at asari. U ingliz tilida to'liqligicha, ba'zi xitoy tilidagi elementlarni hisobga olmasak, u oddiy va maktabda 3-ga ingliz tilini o'qigan inson uchun tushunarli. Masalan, klimat kontrol tizimini mana bunday qilib tepaga ko'tarib olishimiz mumkin. Ya'ni to'liqligicha ko'rib, uni kuzatib sozlashimiz mumkin. Bundan tashqari klimat kontrol tizimining oddiy, ya'ni oson nastroykalar bor. Masalan, cool ni bossangiz, avtomobildagi opamiz xitoy tilida bir narsa deydi va sizga sovuq havoni berishni boshlaydi. Warm, ya'ni ilitib ber degan knopka. Yana xitoy tilida bir nima deydi va endi havoni ilitishni boshlaydi. Xullas, bu ham qulayliklarning biri. Avtomobilning to'liq sozlamalari mana bu yerdan, ya'ni ko'rib turganingizdek panorama tomimizni ochib yopishimiz mumkin. Masalan, yukxona qopqog'ini ochib yopish ham xuddi shu displey orqali amalga oshiriladi. Bunda nafaqat uni shunchaki ochish yoki yopish mumkin, balki kerakli masofada uni to'xtatib qo'yish mumkin va ochishni yoki yopishni davom ettirishingiz mumkin. Bu ham ayni muddao. Agar settings, ya'ni sozlamalarni bosadigan bo'lsangiz, maksimal va minimal ochish yopish balandligini boya aytganimdek o'zingiz darajalarda sozlashingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, seat o'rindiqlarda alohida to'xtashimiz kerak. O'rindiqlarni nafaqat ularning yon tomonida joylashgan tugmalar orqali sozlash mumkin, balki bemalol display orqali ham sozlashimiz mumkin. Bunda suyangichning balandligi, avtomobil o'rindig'ining o'zining balandligi yoki uning oldinga orqaga surilishini ham bemalol nazorat qilishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, ikki oldi o'rindiqni ham, masalan, driver va co-pilotning, ya'ni bosh yo'lovchining o'rindiqlarini shu display orqali sozlaymiz. Haydovchi o'rindig'ining esa bir pozitsiyada pamyati, ya'ni xotirasi mavjud. Mana bu yerda esa o'rindiqning isitilishi, ya'ni podogrevini past yoki baland qilib sozlash mumkin. Bu havoda uni yoqish xato. Mana bu so'z esa barchamizga yaxshi tanish. Massaj, demak, ikkala oldi o'rindiqda ham massaj funksiyasi bor va ularning ikkita pozitsiyada sozlamalari bor. Birinchi pozitsiya va ikkinchi pozitsiya. Eng qizig'i esa bosh yo'lovchi, ya'ni oldinda o'tirgan yo'lovchining o'rindig'ining mana bu qismida. Bu yerda uning ko'rayotganingizdek oyoqlari ostida oyoqlarni qo'llab turuvchi element, yana bitta qo'shimcha yostiqcha bor. Demak, bosh yo'lovchimiz xuddi samolyotning biznes klassida ketayotgandek maza qilib harakatlanib ketishi mumkin uzoq masofalarga ham. Va eng qizig'i boss seat degan tugma bor. Agar uni bosadigan bo'lsam, o'rindiq juda ham qulay holatga kelib, unda massaj funksiyasi yoqiladi avtomatik tarzda. Ko'rayotganingizdek, mana modul 1 massaj yoqildi. Lekin bu eng asosiysi emas. Display sozlamalarni ham aynan shu yerdan amalga oshirish mumkin. Ko'rayotganingizdek, 3 ta dizaynimiz bor. Ulardan birini qo'llab, bemalol o'zimizga yoqqan dizayndagi displeyda harakatlanishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi menyuimiz bu yorug'lik, ya'ni boya aytganimdek, mana bu yerdan boyagi markaziy konsoldagi, ya'ni tarpetkamizdagi ambient podsvetkani rangini tanlashimiz mumkin. Unda albatta
avtomobilning bosh optikasi bizni kuzatayotganda va kutib olayotganda qanday yorishi, qanday svetomuzika bo'lib o'ynashini bemalol sozlab olishimiz mumkin bo'ladi. Asosiy sozlamalarga kiradigan bo'lsak, bu yerda asosan dasturiy ta'minotning va avtomobil media tizimiga ulangan telefonning sozlamalarini ko'ramiz. Albatta, bu avtomobilga SIM karta qo'yib, u orqali Wi-Fi tarqatishingiz ham mumkin bo'ladi. Ikkinchi menyuimiz esa chiziqlarni nazorat qilish assistenti, ya'ni Line Assist, undan chiqishning sozlamalari. Keyingisi esa oldimizda harakatlanayotgan avtomobil yoki yo'lovchilarni, ya'ni piyodalarni nazorat qilish sozlamalari va parkovkadan chiqayotganimizda biron bir pomexa, ya'ni inson yoki avtomobil borligida bizni ogohlantiruvchi signallarni sozlashimiz mumkin. Avtomobilning asosiy sozlamalariga keladigan bo'lsak, mana bu yerdan eko rejimni yoqish va o'chirishimiz mumkin. Ko'plab stabilizatsiya assistentlarini boshqarishimiz mumkin. Avtomobildan uzoqlashganimizda uning ochilishi va yopilish funksiyalarini ham aynan shu yerdan dasturlashimiz mumkin. Dvorniklarimizning avtomatik ishlashini ham xuddi shu yerdan nastroyka, ya'ni sozlashimiz mumkin bo'ladi. Ovoz sozlamalari ham xuddi shu yerda. Boya aytganimdek, avtomobilimiz Pioneer audio tizimi bilan jihozlangan, uning subwooferini ham sizga ko'rsatgan edim. Tovush sozlamalarini ko'rib turibsiz, ularni sozlash juda ham oson bo'ladi. Axir tizimimiz ingliz tilida va albatta dasturiy ta'minotning sozlamalari. Menimcha, biz media display orqali sozlashimiz mumkin bo'lgan asosiy funksiyalar bilan sizni tanishtirdik. Sal pastroqda esa boya aytib o'tganim bir nechta jismoniy tugmalar, avariya chiroqlari, avtohold, parkovka assistenti, oynalarni isitish funksiyalari joylangan. Mana bu esa avtomobilimizni boshqarish uchun avtomatik transmissiyaning joystiki. Bu yerda ikki tsipleniyali robot korobka turganini aytgan edim. D'ga tushirish uchun avtomobilni bir marta bosadigan bo'lsak, parking rejimidan neutral rejimiga o'tadi va ikkinchisida drive rejimiga o'tadi. R'ga, ya'ni reverse'ga, orqaga harakatlanish uchun esa xuddi shunday ikki marta oldinga qilishimiz kerak. Neutral va reverse. Reverse rejimiga o'tishimiz bilan 360 graduslik kamera yoqiladi. Undagi avtomobil atrofida bo'layotgan vaziyatni nazorat qilish rakurslari boyligi sizni hayron qoldiradi. Ularni bir nechta rakursdan kerak bo'lsa 360 graduslik kamerani 3D rejimda ishlatib nazorat qilishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, atrofda bo'layotgan deyarli barcha narsani kuzatib turibmiz. Orqada harakatlanayotgan avtomobillar deysizmi, oldindagi lesalar deysizmi, barcha narsa aniq va tiniq ko'rinib turibdi va meni eng hayron qoldirgan narsa 3D rejimda kamera tezkor reaksiya berishi. Bu ham a'lo darajali yangilik. Joystikimizdan sal pastroqda qo'l to'rimizning knopkasi joylashgan. Uning yonida esa simsiz quvvatlash paneli joylashgan. Uning yordamida mana bunday telefoningizni qo'yib bemalol quvvatlab keta olasiz. Podstakanniklarchi? Podstakannik yo'qmi? Bor. Bir podstakannik, ikki podstakannik. Bu yerda nafaqat klimat kontrol tizimi ikkiga bo'lingan, ya'ni ikki hududli, balki qulaylik yaratish uchun mana bu markaziy podlokotnik ham ikki xil, ya'ni haydovchi va yo'lovchi uchun alohida sozlanadi. Ularni ochish esa oddiygina magnit yordamida joriy qilingan. Xo'sh, o'zimiz birinchi qatorning qulay charmdan ishlangan perforatsiyali o'rindiqlarida maza qilib joylashib oldik ham deylik. Ikkinchi qatorda oila a'zolarimiz qanday joylashadi? Men bu savolga umuman befarq emasman, chunki ikkinchi qatorda ham qulaylik bo'lishi kerak deb hisoblayman. Navbat orqaga sayohatga. Xo'sh, ikkinchi qatorda joy VIP bemalol. Menimcha bu yerda noo'rin. Haqiqatan ham joy VIP. Podlokotnikni surib qo'yadigan bo'lsam, markaziy konsolning orqa qismida ikkinchi qator uchun iqlimni sozlash blokini ko'ryapman. Demak, iqlimni sozlash blokimiz 2 emas, 3 hududli va ikkinchi qatorda ham hamma o'zini qulay his qiladi. Chiroq bor, ruchka bor. Yana nima kerak? Mikrofon ham ko'rayapman. Demak, agar siz oilaviy biron bir tanishingiz telefon qilsa, bemalol mikrofonlar orqali audio tizimga ulangan telefonda gaplashib, ikkinchi qatordan ham suhbat qurib keta olasiz. O'rindiqlarda esa suyangich yaxshigina orqaga ketgan. Demak, qulay joylashishga barcha sharoit bor. O'rindiqlar xuddi shunday perforatsiyali charmdan ishlangan, faqatgina o'rta qismida perforatsiya yo'q. Meni qiziqtirayotgan savol, bu yerda podlokotnik bormi? Selofanni yirtamiz va uni qurbon qilamiz. Ha, podlokotnik ham bor. Uning ichida ikkitagina kichkina bo'lsa ham podstakanniklar bor. Demak, ikki
kishi umuman qulay yotib olib, bemalol joylashib ketsa bo'ladi. Bu meni bo'yimga sozlangan birinchi qator o'rindig'ini e'tiborga olganda shunday. Uni oxirgacha surib qo'ysak ham menimcha joy ikkinchi qatorda yetarli bo'ladi. Panorama tomni ko'rdingiz? Ushbu qulayliklarning joriy etishining asosiy sababi avtomobilning uzunligi salkam 4.7 metrligidir. Bu qo'rqinchli emas. Avtomobilning bunday gabaritlarini bemalol boshqara olasiz. Chunki ko'rganingizdek, bu yerda 360 graduslik kamera ham, sensorlar ham yetarli. Siz avtomobilni qirib qo'yaman, turtib olaman deb qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Shunday ekan, navbat eng qiziqarli vaqt. Test drive-ga. Do'stlar, test drive-ni sizlar uchun maxsus mahalla ko'chalarida o'tkazamiz. Sababi bizning bosh vazifamiz avtomobilning dinamikasini emas, balki uning xadovkasini, ya'ni harakatlanish tizimining yumshoqligini tekshirish. Mana bunday lejachi politsiyskilarda qanday o'tishimiz, to'g'rimisiz? Yumshoqqina. Tormoz ham bosganim yo'q. 22 km tezlikda bemalol o'tib ketibman. Yana bitta tekshirib ko'ramiz. Xo'sh, lejachi politsiyskidan o'tib ko'ramiz. Sal pastroqda esa starter generatorimizning ko'rsatkichlari 25 km tezlikda umuman yumshoq, maza, gap yo'q, zo'r o'tdik. Sal pastroqda qo'zg'alayotganimizda mana bu yerda men starter generatorining kuchlanishini ham, uning ishlashini ham kuzatib bormoqdaman va undagi batareyaning zaryadkasini ham tormoz olish vaqtida qanday bo'layotganini kuzatyapman. Yamalar bormi, chuqurlar bormi, notekisliklar bormi? Yoqimli, juda ham yoqimli. Agar videomizning nomiga murojaat qiladigan bo'lsak, Tucson ham, Equinox ham men haydaganimda bunchalik yumshoq o'zini tutmagan edi. To'g'ri. Chuqurliklarni umuman sezmayapman demayman, lekin men ulardan yoqimli o'tayapman. Bu a'lo darajali yangilik va Vinuce Star uchun ataylab qiynayapman, ko'ryapsizmi siz uchun avtomobilni. Meni avtosalon bundan keyin kechiradi va obzorga yana chaqiradi deb umid qilamiz, lekin sizlarning komfortingiz men uchun ba'zi narsalardan ustun. Istagan odam olib chiqsin Tucson bilan Equinox'ini, bundan yumshoq emas. 100% razvorot. To'g'ri, razvorot uchun salgina ko'proq masofa kerak bo'lyapti. Chunki avtomobilning uzunligi ham bor-da o'zi. Salkam 4.7 metr. Lekin 360 graduslik kamera shunchalik aniqki, manevr qilishda avtomobilga birinchi marta o'tirayotganimni sezayotganim ham yo'q. Bemalol uning gabaritlari bilan do'stlashib, uni boshqarib ketyapman. Yumshoqligidan va uzoq yo'lda sizni charchatishdan umuman xavotir olmasangiz bo'ladi. Hozir tekis joyga chiqib olamizda uning dinamikasini ham tekshirib ko'ramiz. Razgon qalay, razgon turbayami seziladimi, yo'qmi? Yumshoq gibrid o'zini qanday ko'rsatar ekan? Ko'rdingiz, D power. Endi tormoz. Zaryadka va sekillashdik. Zaryadkani ko'rsan, Charge D. Zo'r, gap yo'q. Yumshoq gibrid o'z ishini aniq, tiniq bajaryapti. Razgon ham zo'r. Dinamika shahar uchun a'lo darajada. Xullas, avtomobilni qayerdan xarid qilishni bilasiz-a? Bestium Honji avtosaloniga kelasiz. Avtosalon shundoqqina betonkada, Sergelida, Qumariqdan ipodromga qarab ketayotganingizda chap qo'lingizda shundoq yangi qurilgan metro mostiga yetmasdan joylashgan. Bu yerda siz nafaqat ushbu avtomobilni, balki Bestium va Honji markasidagi avtomobillarni ham xarid qilishingiz mumkin. Lekin men sizga aynan mana shu Vinuce Star bilan, ya'ni yumshoq gibridli avtomobil bilan yaqinroq tanishishni maslahat bergan bo'lardim. Chunki 40,000 dollarga plus minus 1000 dollar, 1,5,000 dollar narxga buncha opsiyali, buncha funksiyali va shunchalik yoqimli salonli avtomobilni O'zbekistonda xarid qilishingiz juda ham qiyin bo'ladi. Xarid qilsangiz ham bu eski BU inomarka bo'ladi. Avtomobilda bundan tashqari cruise control, adaptiv cruise control, oldinda ketayotgan avtomobil bilan ma'lum bir masofani saqlash funksiyalari borligini gapirib o'tirmadim. Agar videomizni diqqat bilan ko'rgan bo'lsangiz, boshidan avtomobilning oldi qismida radar turganidan xabardorsiz. Radar bormi? Demak, bu yerda adaptiv cruise control ham, masofani ushlash assistenti ham mavjud.
Do'stlar, Vinucci Star avtomobili shaxsan menga juda ham yoqdi. Ayniqsa unda zamonaviy texnologiyalar qo'llangani. Nafaqat texnik qismda, balki interyerda, opsiyalarda, assistentlarda. Meni fikrim bo'yicha avtomobil o'rta sinfli krossoverlar bozorini ag'dar-to'ntar qilishga qodir. Sizchi, bu borada fikringiz qanday? Fikringizni kommentariylarda kutib qolaman va video obzordagi kam ko'rsatuv uchun uzr so'rayman. Qanday ma'lumotlar yetishmagan bo'lsa, ularni albatta kommentariylarda yozib keting, men esa javob berishga yoki Instagram sahifamizda bu haqida ma'lumot berishga harakat qilaman. Va siz bilan keyingi qiziqarli va foydali videolarda ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Xayr do'stlarim, salomat bo'ling.